saylovoldi tashviqoti saylov kampaniyasining eng muhim va mas'uliyatli bosqichlaridan biridir. Bu jarayonda siyosiy partiyalar va ular tomonidan deputatlikka ko'rsatilgan nomzodlar o'z dasturi bilan saylovchilarni tanishtiradi. Chunonchi partiyalarning saylovdagi muvaffaqiyati ko'p jihatdan ularning saylovoldi tashviqoti qanchalik faol va samarali tashkil etilayotganiga bog'liq. Joylarda o'tkazilayotgan tadbirlardan muxbirlarimiz reportaji. Hududlarda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi saylovoldi dasturi targ'ibotiga bag'ishlangan tadbirlar davom etmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Yashnobod tumanidagi mahallalarda bo'lib o'tyapti. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlar har bir fuqaroning uyiga kirib, partiya dasturiy vazifalarini targ'ib qilmoqda. Oddiy aholi vakillarining muammolarini hal qilish bo'yicha amaliy choralar ko'rilyapti. Partiya targ'ibotchilari yangi saylov texnologiyalaridan keng ko'lamda foydalanishyapti. Saylovchilarni ovoz kuchaytirgichlar orqali partiya saylovoldi dasturidagi eng muhim tashabbuslar bilan tanishtirayotgan bo'lsa, velosipedlarga ilingan kichik bannerlar esa nomzodlarning g'oyalari haqida batafsil ma'lumot beryapti. Saylovoldi targ'ibotining bunday yangicha uslubi aholi vakillariga ham manzur bo'lmoqda. Partiya dasturida belgilangan tashabbuslar saylovchilarda katta qiziqish uyg'otmoqda. Dasturlarini ichida eng yoqqan tarafi xotin-qizlar bandligini ta'minlash, kelgusida raqamli islohotlarga o'tish, ya'ni tug'ruq ta'tilidagi ayollar onlayn ishlash vazifasi ham qo'yilgan ekan. Menga eng yoqqan tomoni shu bo'ldi. Targ'ibot tadbirlarida partiya saylovoldi dasturidagi keksalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan tashabbuslar alohida e'tirof etilmoqda. Xususan, keksalar salomatligini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi orqali 70 yoshdan oshgan keksalarga bepul tibbiy va zarur ijtimoiy xizmatni kuchaytirish partiyaning vazifalaridir. Targ'ibot tadbirlarida ishtirokchilar bo'lajak saylovda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasini qo'llab-quvvatlashga chaqirilmoqda. Milliy tiklanish demokratik partiyasi Navoiy viloyati kengashi tomonidan Navoiy davlat pedagogika institutida bo'lib o'tgan targ'ibot tadbirida joriy yilgi saylovlar va bunda ushbu partiyaning ishtiroki, oldiga qo'ygan maqsad va vazifalar haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Shuningdek, deputatlikka nomzodlarni tanishtirib o'tildi. Nomzodlar o'z saylov hududi, shart-sharoiti va aholi murojaatlaridan kelib chiqib tayyorlangan saylovoldi dasturlari bilan tanishtirishdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasining eng ustuvor vazifalari, eng asosiy muhim vazifa deb hisoblaydi bu tarbiya va ta'lim bilan bog'liq masalalar. Mana shu dasturimizda belgilangan tarbiyani rivojlantirish, ta'limni rivojlantirish masalalari, oiladagi tarbiyaga alohida e'tibor qaratilishi, yana bir muhim masala bugungi madaniy merosimizni muhofaza qilish, yangi obyektlarni aniqlash, ro'yxatlarni shakllantirish, bundan tashqari o'sha milliy iqtisodiyotimizni rivojlantirish masalalarida ham qator vazifalarimiz bor. Uchrashuvda ishtirokchilarga saylovlarda faol ishtirok etishiga doir zaruriy tavsiyalar berildi va saylovchilar 27 oktyabrda o'tadigan saylovlarda Milliy tiklanish demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlarga ovoz berishga chaqirildi. O'zbekiston ekologik partiyasi Toshkent viloyati kengashi ushbu jarayonda qizg'in ishlarni amalga oshirmoqda. Partiya faollari va volontyorlar ishtirokida Chirchiq shahar dehqon bozori hududida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Bunda aholiga o'sha ekologik partiyasining dasturi nimadan iborat va uni kelajakda o'z oldiga qo'ygan maqsadlari va uni amalga oshirish mexanizmi haqida tushunchalar berib o'tmoqdamiz. Bunda aholi juda ham qiziqib, savollar bilan murojaat qilmoqda. Shundan bilishimiz mumkin, borgan sari aholimiz o'rtasida saylovlarga, partiyalarga bo'lgan munosabat ancha o'zgargan. Tadbir mobaynida shahar aholisi hamda bir nechta talabalarga partiyaning saylovoldi dasturi haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, havola etilayotgan har bir maqsadning naqadar dolzarb va hayotiy zarurat ekani ta'kidlandi. Ekologiya partiyasini vazifalari, ya'ni dasturlari bilan, maqsadlari bilan tanishib chiqdim. Unda birinchi o'rinda, ya'ni ahamiyatga ega tomoni yer, suv resurslaridan ham foydalanish, orol bo'yi muammolarini bartaraf qilish, inson, oila va mahallaga yaxshi, qulay atrof-muhit bilan sharoit yaratib berish bo'ldi. Xalq demokratik partiyasining Jizzax viloyatida o'tgan targ'ibot tadbirida partiyaning saylovoldi dasturi, tashabbus va g'oyalar borasida tadbir ishtirokchilariga ma'lumot berildi. Targ'ibot tadbirida partiyaning navbatdagi saylovoldi dasturi bilan tanishtirib o'tildi. Unda 10 yo'nalishda 15 ta qadam tanlab olinganligi, umumiy o'rta ta'lim maktablarida boshlang'ich sinf o'quvchilari sonini 20 nafardan, yuqori sinf o'quvchilari sonini 24 nafardan oshirmaslik, fuqarolarga ipoteka kreditlarini berishni soddalashtirish kabi bugungi kunning muhim masalalariga e'tibor qaratilganligi tushuntirib o'tildi. Bugungi targ'ibot tashviqot dasturi juda ham samimiy va ko'taringi ruhda bo'lib o'tdi. Menga ayniqsa yoqadigan tomoni mana shu dasturdagi boshlang'ich sinflardagi o'quvchilarning 20 tadan oshmasligi, yuqori sinfdagi o'quvchilarning 24 tadan oshmasligi bo'yicha ilgari surilgan taklif
Menga ham juda ham ma'qul bo'ldi. Tadbir partiya vakillari hamda yoshlar o'rtasidagi savol-javoblar bilan qizg'in davom etdi. Xiva shahridagi uchrashuvdan oldin partiyaning saylovoldi tashviqot punkti tashkil etilib, partiyaning hamda partiya tomonidan deputatlikka ko'rsatilgan nomzodlarning saylovoldi dasturlari, yangi saylov tizimi to'g'risidagi batafsil ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng saylovchilar bilan tashkil etilgan tadbirda deputatlikka nomzodlarning tarjimai holi, hayoti va faoliyati to'g'risida hamda saylovoldi dasturida belgilangan asosiy yo'nalishlar va muhim hayotiy masalalar saylovchilarga yetkazildi. Shuningdek, partiyaning 2024-2029 yillarga mo'ljallangan saylovoldi dasturida ilgari surilgan g'oyalar, yangi taklif va tashabbuslar borasida ma'lumotlar berildi. Bu uchrashuv men uchun juda foydali va samarali bo'lmoqda. Bu jarayonda partiyaning yangi g'oyalari, ularning dasturlari bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldim va bunda ayniqsa yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash men uchun ayni muddao bo'ldi. Partiyaning o'qituvchilarining malakasini oshirish, ta'lim sifati va samaradorligini yaxshilashga bo'lgan yondashuv dolzarb muammo va ahamiyatli deb hisoblayman. Partiya hamda partiyadan ko'rsatilgan nomzodlarning saylovoldi dasturlarini qo'llab-quvvatlayman va saylov kuni munosib bo'lgan partiya nomzodlariga ovoz beraman. Saylovda ishtirok etish o'z ovozini berish orqali fuqaro mamlakatning ertangi kunini belgilaydi. Shu sababli nomzodlarning saylovoldi targ'ibot tashviqot ishlari katta e'tibor talab qiladi. Uchrashuvdan keyin nomzodlar va partiya vakillari nafaqa yoshidagi va nogironligi bo'lgan saylovchilarning xonadonida bo'lib, saylovoldi tashviqot tadbirlarini olib borishdi.